2025da ishlar sal o'xshamay qolib, ustingizdan kulganlar, до конца negativ aytganlar bu yil просто yana shu pultni olib, eshigingizni oldidan yana bu mashinani qo'yib, osongina tushuntirish sizga nasib etsin. Chexol City'da bugungi mijozimizni mashina ko'pchilik, yani erkaklar ko'rgan vaqtda yuragi jiz etadigan mashinalardan biri BMW X7 bo'ladi. Aynan bu mashinani salonini ko'rsangizda hamma komfort bor, to'g'rimi? Aynan shu komfortdan mos etib, полик kerak dedi egasi, aynan shuni o'zlarimiz jamoa bilan taxlab berganmiz. Qop-qora расцветка da chiqdi. Eng zo'r tarafi кожа larni ham qora qilganmiz, плюс ikkinchi qavatini gazon qilib berganmiz. Xohlasangiz ikki xil variant etib ham taxlab beramiz. Gazon qo'yaman desangizlar gazon, evakor qo'yaman desangizlar evakor, bemalol almashtirib yuraverasizlar. Bundan tashqari eng zo'r taraflaridan biri g'oli do'shataman desangizlar, ben bir аккуратный haydab yuraman desangizlar, g'olisini ham do'shatib beramiz. Xullas, no komfort kerak bo'lsa hammasi taxlanadi. Bu ko'rib turganingiz oldi qismi bo'ladi, qop-qora, hamma yeri yana qop-qora bumer deydi-ku, to'shni shuning bo'lib chiqdi. O'zingiz ko'rib bahosini beraverasizlar. Orqa tarafidan keladigan bo'lsak, orqa tarafidan полный full etib taxlab berganmiz mashinani durishini qaranglar. Полный капитанский сиденье установка qilingan, to'g'rimi? A bu yerda koridor ham bor-ku desangizlar, koridorini ham to'liq o'zlarimiz полик larni мощный etib, meni yopishtirib taxlab berganmiz. Bu yon tarafdan ikkinchi qavati to'liq gazon bo'lib ishlandi. Birlardan chang pong girib qolmaydi, xudo xohlasa. Izzat foydalanaverasizlar. Aytib o'tganlarimizdek, orqa taraflar ham to'liq hamma yerni yopib turadi. Va albatta bu mashinani bagaj qismini ham to'liq qop-qora кожа bilan taxlab berganmiz, кармашка larni ham установка qilib berganmiz. Xullas, bir gap bilan aytganda, sizni mashinangiz uchun shunday mehr kerakmi? Kelinglar, buni birgalikda qilamiz. Ya'ni Chexol Cityga keladigan bo'lsangiz, hammasini maslahat qilamiz, qaysi narsa yarashadigan bo'lsa, hammasini taxlaymiz. Полик i bormi, накидка si bormi, чехол i bormi, laminatsiyasi bormi, bitadi xudo xohlasa. И ya boshda aytib o'tganlarimizdek, ya'ni 2025 da sal ishda yurish mumkin vaqt ustingizdan kelgan negativlar bor-ku, buni eshikni oldidan kelib qo'yasizlar, o'zlari tushunib olaveradi. Hammamizga shunday mashinalar nasib etsin.